Ashulalar aytsam, jinday narsalarni chalib tarak tarak qilsam o'ynavoradi qo'llarini. 7 oylik 8 tom tom o'tirgan qiz mana qo'llarini lapata upam gupala gupon, lapata upam gupala gupon qilsam o'ynavorardi. Qarab, voy, bir san'ati bor ekan. Dadasi, keling, qarang qizingiz desam, voy aynini o'rgili derdi, baland baland yig'lardi. Qarab qo'y, emizib qo'y deb boqqanman. Bilib bilmasdan men raqslarim nima edi, taqlid qilishmagin senlar uni avval o'xshatib turib. Ha, bo'pti. U oson emas u. Men sen yo'lingga qarshilik qilyapmanmi yo senga to'siq qo'yyapmanmi? Menga o'xshamaysan baribir. Bir dona ko'ylak ochadi buni, bir dona ko'ylak olsa bitta zira ochib yuboradi o'zi buni. Qo'shnilarim ham aytadi, aktyorimiz kelyapti, qo'shnimiz ham raqqosa qizimiz kelyaptimi deydi, kelyapsa bir yerdan ham. Buni hamma yaxshi ko'radi, dunyolarga tanilsin deb qoshlarini iraq qilib, qora qosh qilib, yuzlarini yum yumaloq. Qoshim.